Demak, mana hozir kanallarimizni ochamiz. Ochganmiz, endi bu kanalga biz post qo'yishimiz kerak. Ya'ni postni biz chiroyli ko'rinishda qo'yishimiz kerak. Buning uchun endi har xil Telegram o'zida post bot, like bot degan har xil pets bot degan botlar bor. Endi ular biz uchun kerak emas. Biz endi SMMchilar bu narsadan foydalanmay qo'yganmiz. Sababi o'zimiz uchun bitta alohida bot yaratamiz. Ana shu bot orqali biz postlarni chiroyli ko'rinishda chiqaramiz. Bu sifatli bo'ladi. Ya'ni post botni qo'ygan botlar ular umuman bizga yoqmaydi. O'z umuman foydasi yo'q botlarni linkli ishlamaydi. Bizga unaqa botlar kerak emas. Xo'p, endi biz u botni post qilishimiz uchun, post yaratishimiz uchun o'zimizga nima qilishimiz kerak? Birinchi bo'lchirda yana boshqatdan bot fazerga kiramiz, bot yaratamiz. Buning uchun mana bot yaratishimiz uchun mana yana pastdagi knopkani bosamiz. Mana create new bot turadi mana. Shuni ustiga yana bosamiz. Endi botining ismini yozdiribdi bizga. Post yaratishimiz uchun kerak. Shuning uchun bizga ism uncha ahamiyati yo'q, lekin o'zimiz qidirib topishimiz uchun osonroq bo'lish uchun unga ham yozib qo'yishimiz mumkin. Masalan, AB Studio post bot. Mana AB Studio post bot. Endi linkini yozibdi. Buni ham shunaqa yozishimiz AB Studio post bot. Mana bo'ldi. Bu ochildi. Endi biz bu yoqqa kirib, ichiga kirib, har xil rasm qo'y, description yoz, unaqa narsalar bizga kerak emas. Bizga faqatgina mana bu yoqda ko'rsatib qo'yilgan tokeni kerak. Ya'ni use this token to access the HTTP AP. Xo'p, mana mana shuni ko'rib turibmiz. 1 2 3 1 6 1 65 79 mana shuni knopkani ustiga bitta bosamiz, kopiya qilib oladi mana. Kopiya qilib oldi mana. Ko'rib turganingizda kopiya qilyapti. Yana bir 5-6 marta kopiya qilib ko'rdim mana. Ko'rgan bo'lsangiz kerak. Endi biz bu botdan chiqib ketamiz. Endi poisk degan joyga kirib boshqa botni qidiramiz. Ya'ni controller bot kerak bizga. Controller mana ikkinchisida turibdi. Birinchisidagi bu kanal bizga kerak emas. Mana bu ikkinchisidagi bot. Ustiga bosamiz. Start tugmasini bosing deyapti. Start tugmasini bosdik mana. Aytganini qildik. Xo'p, добавить канал, main channel, new post bot. Xo'p, add channel knopkasini bosdik deylik. Mana bu yoqqa bizga aytayotdiki, bot yarat deyapti. Agar boting bo'lmasa, keyin yaratib bo'lgandan keyin botingni tokenini bu yoqqa kirgizgin deyapti. Biz shunaqa botni kopiya yaratdik, botni tokenini kopiya qildik. Endi bu yoqqa botni shu kopiya qilgan tokenimizni mana paste qilib qo'ydim. Mana add private knopkasini bosdim mana. Ana bo'ldi. Mana добавьте AB Studio administrator vashi kanala, перешлите мне любое сообщение из вашего канала. Вы также можете отправить username или group ID. Xo'p. Demak, endi biz audio AB Studio audio post botimizni biz username ni mana kopirovat qilib olaman. Kopiya bo'ldi. Endi buni biz kanalimizga administrator qilib belgilaymiz. Ya'ni mana AB Studio ga kiramiz. Ustiga bosamiz, qalamchani ustiga bosamiz. Administrator degan joy bor mana. Shuni ustiga bosamiz. Ya'ni botni qanaqa qilib admin qilaman deb bosh ortish hojati yo'q. Mana добавить администратор. Bu yerda hech nima yo'q. Mana poisk degan joy bor burchakda. Shuni poiskga boyagi kopiya qilib olgan username'imizni yozamiz. Mana chiqib keldi. Ustiga bosamiz. Mana administratorlarning razrishenialari bor. Bizga bularni tekshirishimizni hojati yo'q. Shunda oligicha qolgani ma'qul. Galochkani bosamiz. Ya'ni u ham admin bo'ldi. Endi kontrollerga nimani kirgizamiz? AB Studio channelni username'ini kirgizamiz. Mana bu turgan username'ni kopiya qilib oldim mana. Kopirovat. Controller botga kiraman qaytib. Boyaga ko'chirib olgan mana kanalimni linkini send qilib jo'natib yuboraman mana. Настройка time zone deyapti. Пришлите название вашего города, чтобы установить часовой пояс. Это необходимо, чтобы вы могли создавать отложенные посты. Ya'ni xo'p, time zonamizni kirgizamiz, ya'ni vaqtimizni yozamiz. Vaqtimizni yozganimizga nima gapki, bu kerak. Biror bir postni biz keyingi mo'ljallab qo'ydik. Misol uchun Toshkentda soat hozir 10 dan 51 minut o'tgan bo'lsa, misol uchun postimizni soat 12 ga chiqarmoqchimiz. Oldindan 12 ga belgilab qo'yganmiz. Chasviy payasimiz Toshkent vaqtini mo'ljallagan.
biz o'sha yerda xato qilib qo'yib boshqa davlatni vaqtini to'g'irlab qo'ygan bo'lsak, o'sha davlat vaqti bo'yicha soat 12 da chiqadi post. Mana shu joyga ham e'tibor berishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Xo'p. Botga kirishimiz kerak. Mana my channel bosdim. Mana AB Studio channel degan knopka chiqdi. O'shani ustiga bosaman. Mana как добавить администратор? Обновить данные, удалить канал, часовый пояс деген жой чыкты. Часовый пояс тоғырлады бізеге тепеде етті, тоғырым? Шуан үшін часовый пояс босамыз. Хоп, текі ішу часовый пояс не указан. Отбрасу назарны вашего города, чтобы изменить часовый пояс. Енді бізе городымыз, жазышымыз мүмкін, мысал үшін. Ташкент. Мәне. GMMT плюс 5, Азия Ташкент, Узбекистан Ташкент. Мәне. Верне, если нет, попробуйте, если другой ближайший к вам город. Bu to'g'ri, bizlarning vaqtimiz haqiqatdan plus 5. Demak, verna knopkasini bosamiz. Bo'ldi. Hammasi to'g'ri. Endi nima qilamiz? Endi kanalimizga qaytamiz. Buning uchun new post degan joyga bosamiz. Mana post channel boyiga bu yaratgan botimizga kirib start tugmasini bossak, mana bu yerda boshda ko'rsatib beradi qanaqa shriftlarligini, продолжить knopkasini bosamiz. Va mana somonaqa holat chiqdi mana. Создать пост, отложенный, редактировать, статистика, настройка. Mana. Endi bu yog'i keyingi, ya'ni kanalimiz uchun bitta post tayyorlaymiz. O'sha postni mana shu bot orqali chiqarishni ko'rib chiqamiz. Hozir bu kanalimizga bot ulandi, svyaz bo'ldi. Endi mana hozir mana kontroller botlar bizga o'sha hozir kerak emas. Ya'ni bularni biz betdan tozalab o'chirib qo'yishimiz mumkin. Endi bundan biz hozircha foydalanmay turamiz. Keyin kerak bo'lganda yana qaytadan ishlataveramiz. Mana bo'ldi. Bitta kanal, ikkita bot. Bitta kanal uchun ikkita bot yaratildi. Har bitta kanal uchun obvezatni nima shunaqa ikkitadan bot kerak. Bittasi chat uchun, bittasi post uchun. Post yaratishni bundan keyingi videolarimizda ko'rib boramiz. Sog' bo'linglar.